Buyraklarımız har 20 soniyada qondan bir tomchi siydik ajratib olar ekan. U siydik tomchilari qovuqda yig'ilar ekan. Qovuq to'lgach, insonga bavul qilishi uchun signal berilar ekan. Inson shu yo'l bilan siydik kabi zararli suyuqlikdan qutular ekan. Qanday büyük ne'mat. Agar qovuq bo'lmasa, inson bir necha soatlab bir joyda o'tira olmagan bo'lar. Har 20 soniyada hojatxonaga borishga majbur bo'lar edi. Bir bemor qovuq saratoniga chalindi. Uning qovug'ini olib tashlab, uning o'rniga ichakdan yasalgan siydik qop qo'yishdi. Tabib bemorga dedi: "Oldinlari sizning qovug'ingiz tabiiy bo'lgani uchun uni to'lganini bilar edingiz. Endi esa bu yasama qovuqning to'lganini bilmaysiz. Shuning uchun siz har soatda bavul qilishga borishingiz lozim. Aks holda ichingizda yorilib ketsa, halokatga olib boradi." Qanday ne'matimiz borligini angladingizmi? Qovug'ingizda Alloh muskullar yaratgan. Ana shu muskullar uni tez bo'shashini ta'minlaydi. Jasadimiz to'la ne'mat agar ko'ra olsak. Ne'matning shukri o'sha ne'matni Alloh rozi bo'ladigan o'rinda va shaklda ishlatishdir. E'tiboringiz uchun rahmat.